joriy etilayotgan maktab formasini sotib olish majburiymi? Men forma masalasida bitta gapni sizga aytamanda. Avloningni yaxshi bilasiz, o'zingiz ahli o'sha qalam ahli ijoddansiz. Tartibsiz hech narsa bo'lmaydi. Avloningni ham gap bor. Har bir maktabda o'z davriga mos tartibiga, nizomiga rioya etilishi shart. O'sha nizomiga, tartibiga rioya etilmasa, ilm ham bo'lmaydi, ziyo ham bo'lmaydi, balo ham bo'lmaydi deganlar. Qopoq qilib aytganda. Forma bo'yicha bu ham tartib agar masalan joriy etilib, mana shu qilayotgan paytda ijtimoiy tenglik nuqtai nazaridan qilingan narsa bo'lsa, bu bo'yicha tushuntirish ishlari ham olib borilyapti. Majburiy degan so'z hech qayerda hozirgi kungacha ishlatilgani yo'q. Bu bo'yicha o'zini tavsiyalari bor bu masalada, qanaqa kiyinish kerak bo'lgan narsalari. Faqat o'sha tartibga, ya'ni zamonga avloniyni ta'biri bilan aytganda o'zi zamoniga mos bo'lgan maktabni tartibi nizomiga ahli toliblar rioya etishi shart. Bu borada to'liq nimani savollarga o'zining tegishli mas'ul mutaxassislari forma bo'yicha brifing yo press konferensiya bo'lganda shu savolingiz bilan murojaat qilsangiz javob berishadi. Часто запущенные проблемы с потенцией приводят к бесплодию и даже к раку предстательной железы. Сейчас я расскажу вам, как забыть о проблемах с потенцией Потенциалекс. Он не только восстанавливает полноценную эрекцию, но и при регулярном применении полностью решает проблему с потенцией. Buyurtma berish uchun ushbu video kommentariyasidagi ссылкага bosing va buyurtma bering.